Farg'ona viloyatining Rishton tumanida Lacetti gaz baloni portlashidan bir kishi vafot etdi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi matbuot xizmatining xabar qilishicha, voqea 27-iyun kuni soat 11:40 yuz bergan. Markaz mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi dehqon bozori oldida turgan Lacetti avtomashinasi metan gaz baloni portlab ketgan. Portlash vaqtida avtomobil ichida hech kim bo'lmagan. Birlamchi ma'lumotlarga ko'ra, portlash natijasida kelib chiqqan yong'in zudlik bilan bartaraf etilgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati bergan ma'lumotga ko'ra, Lacetti egasi avtomashinani dehqon bozori hududiga to'xtatib, o'zi savdo qilish uchun bozorga kirib ketgan bo'lgan. Portlash oqibatida shu atrofda bo'lgan fuqaro tan jarohati olib, ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 259-moddasi, ya'ni yong'in xavfsizligi qoidalarini buzish 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Alo. Nagul. Alo, ha. Nima tilpalingni ko'tarmaysan? Mani ko'taryapman-ku. Tilpalingni ko'tar. Tushundingmi? Xo'p, xo'p. Men senga yubordim. Nima yubordi? Ey, ishlatsa yuborganim yo'q, yubordan yuborvordim deyapman senga. Ha, ikkita kal. A? Ikkita kal? Tizda o'g'ing, tushundingmi? Ikkita kal yuborasiz. Men telefon ko'tarmaymanmi, adasi? Davay. Yubor, zarba tezligidan da tez. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga 1 so'm komissiya olmasdan jo'natamiz. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surishni. Rossiyada poyezd relsdan chiqib ketdi. Komi Respublikasining Insta 1 Ugolniy uchastkasida 26-iyun kuni yo'lovchi poyezdining 9-ta vagoni relsdan chiqib ketdi. Bu haqda Rossiya temir yo'llari xabar berdi. Xizmatlardagi Interfax manbasiga esa 50 ga yaqin odam jarohatlangani aytilmoqda. Jabrlanganlarga asosan sinish, ko'karish va miya jarohatlari tashxis qo'yilgan. Hodisa oqibatida halok bo'lganlar yo'q. Poyezdda jami 14 ta vagon va 232 nafar yo'lovchi bo'lgan. Voqea joyiga 2 ta qutqaruv poyezdi jo'natilgan. Varkuta-Novorossiysk 511 poyezdi bilan sodir bo'lgan hodisaning dastlabki sababi kuchli yog'ingarchilik natijasida yo'l poydevorini suv yuvib ketishi bo'lgan, deyiladi xabarda.